Bugun Shavkat Mirziyoyev bojxona tizimini isloh qilish va korrupsiyadan xoli sohaga aylantirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. İqtisodiyotning jadal o'sishi bojxona faoliyati bilan uzviy bog'liq. Bu tizim tabir joiz bo'lsa, nafaqat mamlakat yuzi, balki jahon bozoriga yo'l ochadi. Tadbirkorlikni rivojlantirish, eksportning oshishi, qulay investitsion iqlimning kafolati ham bojxona. Shuning uchun ham so'nggi yillarda mamlakatimizda mazkur sohada ham katta islohotlar amalga oshirildi. İqtisodiy o'sishni tezlashtirish uchun muqobil shart-sharoitlar yaratilmoqda. Davlat chegara hududlarida bojxona nazorati faoliyatining ochiqligi va shaffofligi ta'minlanyapti. Tizimga raqamli texnologiya faol tatbiq etilmoqda. Zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan, xalqaro standartlarga asoslangan bojxona xizmati natijasida postlarda qog'ozbozlikka chek qo'yildi. Bunda eng muhimi tadbirkorlarning vaqti tejalmoqda. Ularning qonuniy manfaatlariga ustuvor ahamiyat berilyapti. Shu bois yig'ilishda davlatimiz rahbari yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, ko'zda tutilgan yuqori marra va maqsadlardan kelib chiqqan holda bojxona tizimini rivojlantirish, postlardagi sharoitlarni yaxshilash, soha xodimlarining mas'uliyati va vazifalari, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash masalalariga alohida to'xtalib o'tdi. Bojxona tizimini yanada isloh qilish degani, hozirgi qilgan ishlarimizga qo'shimcha nimalar qilishimiz kerak? Bu yerga mana viloyat hokimlarini ham taklif qilganimiz, bojxona tizimini korrupsiyadan xoli sohaga aylantirish. Bu ustuvor vazifa juda murakkab. Agar biz har bir tizimni o'zini ichki imkoniyatlarini, xodimlarini, dunyoqarashini, intellektini, bilimini, saviyasini o'zgartirib harakat qilmasak, bu qilgan ishlarimiz qog'ozda qolib ketishi hech gap emas. Hammalaring xabarlaring bor. So'nggi 5 yilda mamlakatimizda tashqi savdo aylanmasi 2 barobarga oshdi. 2016 yil 24 milliard dollar bo'lgan bo'lsa, 21 yil yakuni bilan 42 milliard bo'ldi. Bu juda katta hajm. Mana shularda hammasini inobatga olib, joylarda, mana shu postlarda nimalar qilishimiz kerak? Hozirgi dunyo hamjamiyatiga munosib bo'lib, mana juda katta chet ellik turistlar kelyapti, chet ellik hamkorlarimiz kelyapti. Birinchi darvoza bojxona. Bojxona tizimini mana shu mamlakatimizni jahon iqtisodiyotiga bog'laydigan ko'prik desak, bu to'g'ri bo'ladi. Agar bojxonada adolat bo'lsa, korrupsiya bo'lmasa, madaniyat bo'lsa, tilni bilgan, saviyasi baland bo'lgan bojxonachi tursa, u ko'prik mustahkam bo'ladi. Bu tizim agar to'g'ri va ochiq oshkora ishlamasa, tadbirkorlik investitsiyaga to'siq bo'ladi va hamda aholining albatta noroziligini keltirib chiqaradi. Biz bu sohada 2019 yilda katta islohotlar boshlaganmiz. Jumladan bojxona postlarida yashil yo'laklar joriy etilib, hozirda ular orqali 95% yo'lovchi va 75% yuklar o'tkazilmoqda. Avval 12 ta idoradan olingan 60 turdagi ruxsatnomalar yagona darcha orqali elektron shaklga o'tkazildi. Bularning natijasida bojxonada yuklarni rasmlashtirish vaqti 10 barobargacha qisqardi. Shu bilan birga 5 yillik taraqqiyot strategiyamizda eksportimiz 30 milliard dollarga, xorijiy turistlar soni 7 millionga yetkazishni belgilab oldik. Agar bugun mana shu bojxona tizimimizni isloh qilmasak, bu raqamlarga erishish juda murakkab va og'ir bo'ladi. Buning uchun bojxona tizimi pastdan boshlab eng yuqori bo'g'ungacha o'zgarish kerak. Viloyat hokimlari bir narsani aniq tushunishlari kerak. Bojxona postlari davlatimiz yuzi. Birinchi taassurot ham aynan bojxonadan boshlanadi. Shuning uchun post va ularni atrofini obodonlashtirish nafaqat bitta bojxonaning ishi, hokimlarni ham o'ylantirish kerak. Bojxona postiga qarab har bir hokimga baho beriladi. Ular atrofida ravon yo'llar, ekilgan manzarali daraxt va gullar, aholi uchun qulay sharoit bo'lishi shart. Bojxona postlardagi haqiqiy ahvoldan hokimlar xabari bormi? Qaysi hokim ularga sharoit yaratib berdi va qanday natijalarga erishdi degan savolga ijobiy javobimiz yo'q. Mana misol uchun Qoraqalpog'istonda Davud ota, Xo'jayli, Namanganda Qasonsoy, Pop, Uchqo'rg'on, Samarqandda Jartepa, Surxondaryoda Ayrotom, Xorazmda Shovot va Do'stlik bojxona postlari ichimlik suvi, elektr energiyasi bilan ta'minlanmagan. Hokim degan odam hamma narsaga e'tibor qilish kerak. Mana shu postlarga kelgan hamkorlarimiz, eksport import o'tayotgan haydovchilar nima deydi O'zbekistonda? Suv bo'lmasa, elektri bo'lmasa. Xuddi shunday Toshkent viloyatida Begobod Avto Najimov
ve qish ko'prik postlariga olib boruvchi yo'llar ta'mirlanib yoki Andijonda kuniga 2000 fuqaro o'tadigan madaniyat posti konteynerda tashkil etilgan bo'lib, u yerda sharoit yo'qligi aholining haqli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Bunday postlar Farg'onada 6 ta, Sirdaryoda 3 ta, Jizzax, Surxondaryo va Toshkent viloyatida 2 tadan, Namanganda 1 ta post. Shuning uchun boshqana tizimini rivojlantirish, postlardagi sharoitlarni yaxshilash borasida barcha mas'ul rahbarlar har bir masalani ichiga kirishini bugun sharoitni o'zi taqozo qiladi. Davlatimiz rahbari yig'ilishda shuningdek boshqana tizimini korrupsiyadan xoli qilish eng ustuvor vazifa ekanini, bu soha boshqa davlat idoralariga namuna bo'lishi kerakligini ta'kidladi. Buning uchun zamonaviy compliance tizimi joriy etiladi. Joriy yil 1 maydan boshlab yuk deklaratsiyasini rasmiylashtirish postlardan chiqariladi va tadbirkor bilan bevosita muloqotsiz masofaviy amalga oshiriladi. 1 yildan tovarlar kodi va qiymatini belgilash, boshqana ko'rigini o'tkazish, imtiyozli deklaratsiya rasmiylashtirishda korrupsion xavflar avtomatlashgan tizim orqali aniqlanadi. 1 sentyabrdan boshlab barcha elektron boshqana xizmatlari yagona darcha tizimi orqali ko'rsatiladi. Yil yakuniga qadar boshqana ko'rigi jarayonlarini to'liq qamrab olgan elektron tizim ishga tushiriladi. Davlat boshqana qo'mitasi, axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi hamda moliya vazirligiga boshqana xizmatlarini to'liq raqamlashtirish vazifasi qo'yildi. Shuningdek, xodimlarni ochiq tanlov asosida ishga olish, rotatsiya qilish, daromadi va mol-mulkini deklaratsiyalash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Korrupsiyaning oldini olish uchun xodimlarning moddiy ta'minoti va ijtimoiy himoyasiga ham alohida e'tibor zarur. Shu bois endi boshqana xodimlarining faoliyati samarasiga qarab ish haqiga qo'shimcha ustama to'lanadi. Olis va sharoiti og'ir postlarda ishlayotganlar ham moddiy qo'llab-quvvatlanadi. Boshqana xodimi kontrabanda yoki boshqa qonunbuzarlikni aniqlasa, unga mukofot beriladi. Maxsus unvon uchun ustamalar miqdori oshiriladi. Xodimlarning ijtimoiy himoyasiga ham alohida e'tibor qaratiladi. Jumladan, olis postlarda ishlaydigan xodimlar uchun xizmat uylari barpo etiladi hamda imtiyozli ipoteka krediti beriladi. Boshqana xodimlari va ularning farzandlari uchun oliy o'quv yurtlariga kirishda alohida kvota ajratiladi. Mamlakatimiz rahbari sohaga ayol xodimlarni jalb qilish muhimligini ta'kidlab o'tdi. Yig'ilishda kontrabandaga qarshi kurashish natijalari ham tahlil qilindi. Xususan joriy yilda 364 kg giyohvandlik vositalari, 88 ming dona psixotrop dorilar hamda 181 milliard so'mlik tovarlar noqonuniy kirib kelishining oldi olindi. Bu boradagi imkoniyatlarni kengaytirish uchun boshqana postlarini 3D skaner, rentgen, video kuzatuv, server, transport tarozisi kabi zamonaviy uskunalar bilan jihozlash vazifasi qo'yildi. Bu yil Samarqand, Toshkent, Farg'ona va Termiz xalqaro aeroportlarda, kelgusi yildan boshqa aeroportlarda ham boshqonachisiz nazorat tartibini yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriq berildi. Boshqona tizimida kadrlar tayyorlash va malakasini oshirish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Buning uchun boshqona institutini tubdan transformatsiya qilib, xorijiy tillar, axborot texnologiyalari, metrologiya va standartlar hamda nazorat uskunalarini boshqarish kabi yo'nalishlarni mukammal o'rgatish zarurligi ta'kidlandi. Jahon boshqona tashkiloti bilan hamkorlikda kadrlar malakasini oshirish, ilg'or xorijiy amaliyotlarni o'rganish va tatbiq etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Prezidentimiz sohadagi barcha kamchiliklar, shu jumladan o'tgan 5 yilda qilingan ishlarni tahlil qilib, oldimizga bir qator vazifalarni qo'ydilar. Toshkent viloyatida 18 ta boshqona postlari bor. Mana shundan 9 tasi bevosita chegara postlari hisoblanadi. 4 tasi, demak, Tojikiston Respublikasi bilan, 5 tasi Qozog'iston Respublikasi bilan mamlakatni bog'lovchi darvozalar. Birinchi qo'yilgan masala bu albatta kirgan mehmon, kirgan sayyoh bo'lishidan kim bo'lishidan qat'iy nazar eng avvalo hududni, shu vatanni ostonasi hisoblanmish chegaraga baho beradi. Ya'ni o'sha yerdagi tartib, tozalik, yo'llarni saqlash, qolaversa mana shunday o'zimizni, madaniyatimizni ko'rsatishga hokimlarni o'rni to'g'risi gapirib berildi. Ikkinchi yo'nalish bu bevosita xizmat olib borayotgan boshqona xodimlarining yashash sharoiti, ularning oiladagi holati va eng asosiysi boshqonachilarga munosib mehnat sharoitini yaratish masalasi qaratildi. Bevosita o'zlari faoliyat olib borayotgan joyda xizmat uylarini barpo etish masalasi. Ikkinchi yo'nalish bu ularning oilasiga e'tibor qaratish bir ko'rinish sifatida imtiyozli kreditlar, subsidiyalar, xolaversa ipoteka kreditlari orqali uy-joy sotib olishga ularni ham shu ro'yxatda aks etishlari lozimligi ta'kidlab o'tildi. Bundan qilgan xulosamiz shu bo'ldiki, biz shu paytgacha hokimlar, demak, boshqona bilan
hamkorligimiz yetarli darajada bo'lmagan. Bugun demak to'laqonli o'zgarib, har bir boshqona posti bilan, uning rahbari bilan, viloyat boshqonasining jamoasi bilan hokimlik o'rtasi uzviy aloqani yo'lga qo'yib, ularning kamchiliklarini hammasini bartaraf qilish bo'yicha har bir 18 ta post bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqamiz va ijrosini amalga oshirish bo'yicha bevosita mas'ullarni belgilab hisobotini berish topshirig'ini oldik.